Singlim bilan gaplashayotgansanmi? Yoraman sani, tushundingmi? Yo, menga telefonda katta gapirma, yonima kelib gaplash. Qayerdasan, joyingni ayt. Mahallamda o'tiribman, tez bo'l. Xo'p, deyaver, do'stim. Og'zi yirtilguncha gapirsinlar. Sanmi mani singlima gapirgan? Ha, man. Nima deb karillading san telefonda, urishasanmi? Katta gapirma, katta gapirma. Tushunmadim, yur qani bu yoqqa. Ey, to'xta. Bitta qulfga 10 ta kalit tushdimi? Demak, u qulf buzuq. Beraka, nima deyapsan sen? San mani singlim buzuq deyapsanmi shunda? Bizni tilimiz qilichdek, qalqoning bo'lmasa chetroqdir. Akang deb tayoq yedim man. А ничего, что sani jo'rang mani buzuqqa chiqardi, kalit malit deydi, kimdan oldi deydi. Qanaqa buzuq? Обычный buzuq, bilmayman nima degan. Yaxshi qiz, satrni qarang. Erta ochilgan gulni ifori bo'lmas. Yurma shu chumma jo'rang bilan. Jo'ra, siqilma. Караван лает, собака идет. Ey, jon atayding shu bo'mog'ir motivatsiyalaring bilan. Man seni ajralaman, вообще sharmanda qilding. Agar boqqan iting senga tashlansa, bilginki uni qorni to'ygan.